zaps qilinglar. Rasmga ol deyapti. Xabaring bormi? Chiroq yoqsa yorishmas bu yuragimda. So'roq bo'lib qolgan savollarga javob o'zingda. Xabaring bormi? Dardin yutib ado bo'lgan suyganingda. Bilsang bo'ldi bu qalbimga faqat o'zing kerak. Shuncha azob chekkan yuragim dardidan. Xabaring bormi? Xabaring bormi? Xabaring bormi? Ishqingda devona bo'lgan dili oshiq. Mansardoring, mansardoring. Shuncha azob chekkan yuragim dardidan. Xabaring bormi? Xabaring bormi? Xabaring bormi? Ishqingda devona bo'lgan dili oshiq. Man sardoring, man sardoring, man sardoring. Ijodingizga omad, rahmat, assalomu alaykum, yaxshimisiz?